Assalomu alaykum. Ushbu kvartiramiz ijaraga beriladi. Bu Chilonzor 6-kvartalda joylashgan. 2 xonali, 3-chi etaj, 4 etajli dom. Orientir uchun aytaman, gematologik bolnitsada, shunday yonida joylashgan. Hamma sharoitlari bor. Yozda salqin, ya'ni daraxtlar bor kvartalda, ammo ko'pchilik bilishsa kerak. Qishda issiq bo'ladi, atap binolari yaxshi. Xolodilnik, televizor, bir oila yashashi uchun barcha narsalar bor. Qiziqqanlar ana qilishlari mumkin. Narxi 550 dollar. Ozgina kelishadigan joyi bor. Faqat oila uchun ijaraga beriladi.